Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari, Bobuxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislar. Qadrli obunachilar, hafta kuniga shanba 2024-yilning xudo xolisa 4-may kuni. Bugungi videorolikimiz yana o'sha Buxoro viloyat G'ijduvon tuman, Oqgul mahalla Gajduma qishlog'idan xudo xolisa ot so'ragan akalarimiz bordi. Ko'bori toz akalarimiz bo'lsa, demak, ishqiboz akalarimiz bo'lsa, ko'boriga chop yurgan otlarimizdan sotiladi bitta. Bitta bo'lsin, o'zimga bo'lsin degan akalarimiz uchun, demak, bu otni ko'rsatib boramiz. Sotiladigan tayyor otimiz. Ko'borlarga qatnashgan manman degan sovrinlarni olgan otimiz, demak, bu yerda. Hozir shuni ko'rsatamiz, xudo xolasa. Biz boshladik, xudo xolasa. Xo'p, necha yoshar dedik buni? 9 to'ldirib, 10 ko'kini yopdi. 9 to'ldirib, 10 ko'kini yopdi. Ko'borlarga qatnashib yuribdi. Xo'p, uloq topishiga 100% garantiya. Odam tepmaydi, tishlamaydi, hech narsa qilmaydi. Xullas yuvosh otlarimizda. Bachani ham mindiradi, yosh kattani ham farqi yo'q. Bolani ham bola minsa ham bo'ladi, yoshi katta ham minsa bo'ladi. Xo'p, otni bitta orqa tomoniga o'ting, men o'ta bo'yini ko'rsatay otni. Orqa tomondan bitta ko'rsatamiz mana. Umumiy ko'rinishi otimiz, demak, akamiz bo'yi bas egila degan bo'lsak, 1.80-1.75 atrofiga chiqib qoladi. 1.55 plus otni nimasi? Demak, otni bo'yi 1.55 plus deylik. Xo'p. Nashta ko'borlarga qatnashdi boyaga. 5 yildan beri uloq topadi. Sezonlarga doim to'ytiyolargacha solib yurgan. Aha. Xo'p, demak, 5 yoshdan beri chopaygan bu otimiz hozir 10ga kirgan. 5 yildan beri xudo xolasa qatnashadi. Uje professional bo'lib ketgan otlarimizdan, demak, xudo xolasa bu otimiz. Xo'p, narxini qancha deymiz? Narxini 3200. 3200. Kami bormi? Kami kelishtiramiz, bor. Xo'p, demak, 3200 narx aytilibdi, kelishtiriladi. Kelishtiriladi. Kim uchundir arzon, kim uchundir, demak, ko'bori toz akalarimiz bo'lsa, ishqiboz akalarimiz bo'lsa, xullas ko'borlarga chopadigan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, demak, haqqi ko'borlarga yurgan otimiz, demak. Laqabi Malish. Ya, laqabi Malish. Malish desangizlar uchib keladi, xudo xolasa otimiz mana. Mana umumiy ko'rinishiga e'tibor qilinglar. Xo'p, menimcha to'liq ma'lumotini berib o'tdik. 9 yoshardan o'tgan 10 yoshar atrofidagi otimiz kelishtirib beradi akamiz 3200 degan bilan 3200 sotmaydi. Kelasizlar, minasizlar, choptirib ko'ringlar. Kamchiligi bo'lsa akamizni o'zlariga aytaverasizlar u yog'ini. Aloqaga chiqasizlar, telefon raqamini ayting. 90 613 57 77. Aloqaga chiqsangizlar yana ozgina kelishtirib beradi. Buxoro us kanaldan ko'rdim degan akalarimizga skidkalarimiz bor deyaptilar, akamiz skidka qilib beradi, xudo xolasa. Bo'ldi aka, gap yo'q. Ishlaringizga omad, barakasini bersin. Nasib bo'lsa, xudo xolasa. Qani, ko'tarildi palomakkan bo'ling. Qo'sh sarikan. Ahlallaysan balor oxirigacha makkan bo'l. Qani, qani, qani makkan bo'l oxirigacha qo'sh sarga solaming bor oxirigacha makkan bo'l. Qani, Muhammadjon palomandagi, qani Muhammadjon makkan bo'l. Qani makkan bo'l, makkan bo'l, makkan bo'l, makkan bo'l oxirigacha halollaysan. Qani Muhammadjon, qani, mana reklama avvalini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin Muhammadjon polvon, Erkka toy polvon, Komil xo'ja akamiz o'g'illari. Shodi bobo nabirasi Ulug'bek polvonning Malish nomli otlari bilan. Shodi boboni nabirasi. Omadini bersin. Muhammadjon polvon qo'shlarga kelish. Piyodalar, piyodalar o'ng tomondan bormanglar, taqqa tomonga qarab. Qo'shdi, qo'shdi. Keldik polvon, harakat qilinglar, samondan adashma polvon. Samondan adashma. Bir elektropech uchun chopopsizlar polvonlar. Halol. Shodbon ayrilar Ulug'bek polvon Malishda bizdan. Muhammad polvon. Qozim hoji akamizning o'g'illari Muhammad polvon. G'ijduvondan Shodi bobomning nabiralari Ulug'bek polvonni Malish laqabli oti bilan Muhammad polvonni tashlagani halol. G'ijduvondan Shodi bobomning nabiralari Ulug'bek polvonni